Yunusobod tumanidan kvartira qidirayotganlar uchun juda ham zo'r variant. Assalomu alaykum Greenline ning hurmatli obunachilari. Yunusobod tumani Arinchir Usta Shirin Modern Stroy tomonidan qurib bitkazilgan kvartiramiz sotuvda 6-etajda joylashgan 68 kvadrat metrli 3ta xona bitta sanozeli bilan. Novostroykamizning vidi juda ham chiroyli. Shunday yo'l yuzida joylashgan infrastrukturasi razvitiy joyda detskaya plashchatka, охраняемая zona. Hamma sharoitlari bor, balkoni opshi, 3ta eshikdan balkonga chiqsa bo'ladi, kattagina balkoni bor. Shu rayonda kvartira qidirayotganlar uchun tayyor mebel texnikasi bilan mana kvartiramiz sotuvda. Bu xonamiz studiyaga qilingan, kuxonni uglok polnosiy texnikalar qo'yilgan, bo'sh texnikalari. Bu yerda televizor, divanlar zona, bu yerda stolovaya zona joylashgan, konditsionerlar qo'yilgan. Hozirgi yangicha zamonaviy stilda remont qilib bitkazilgan. Kvartiramizda joylardan to'g'ri foydalanilgan. Ko'rishingiz mumkin, eshikdan kirganda garderob, bu yerda oyoq kiyim kiyish uchun o'tiradigan joy qoldirilgan, opshiy sanozel. Kirmoshxonalargacha buzi qo'yilgan, shundoq kiyim bilan kirib yashashga tayyor kvartira. Keyingi xonamiz spalni. Lüstralar, bu yerda mana garderoblar tayyor qilingan. Lokatsiyasi ham yaxshi, plus remont juda ham yaxshi bo'lgan. Bu xonamizda detskiy xona, bu xonamizda ham balkoni bor. Havoylanish sistemalari quyosh polnosiy hisobga olingan. Narxini pastda opisaniyada yozib qoldiraman, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat, xayr, sog' bo'linglar.